Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana Toshkent viloyati Chirchiq shahrida kvartira remontlarimiz bor. Mana штукатурка dan boshlash kerak. Mana стена lar hammasi ровный. Hammasi штукатурка ga tayyor. Штукатурка qilib, малярка от и до до ключ qilish kerak. Bunaqa kvartiradan 110, 114 ta kvartira bor. Agar ish qidirayotganlar bo'lsa, menga aloqaga chiqasizlar. Telefon nomerim 94lik 685 83 13. Yana qaytaraman, telefon nomerim 94lik 685 83 13. Menga murojaat qilsanglar, batafsil tushuntiraman. Ish qidirayotganlarga mana ish bor. Mana kvartira noldan, mana shu domlar.